o'zingizni solishtirgan holatlaringiz o'sha paytida bilasizmi, judayam kayfiyatingiz tushib ketadi. Umuman hayotga bo'lgan qiziqishingiz, hatto ko'rgingiz kelmaydi. Masalan, o'zingizni past ko'radigan bo'lsangiz boshqalardan, umuman rivojdagi insonlarni u qaysi jihatdan bo'lmasin, umuman ko'rgingiz kelmaydi. Bu degani siz ayni o'sha paytda o'zingizni ko'rgingiz kelmayotgan bo'ladi. Nima uchunligini men sizga tushuntiraman. Mana shu agar o'y-xayollar bo'lsa, solishtirish bo'lsa, ya'ni o'zingizdan voz kechishni birinchi faktori bu boshqalar bilan o'zingizni solishtirish bo'lsa, kimdir o'zini shu bilan qiynayotgan bo'lsa, hozir bunga ham nima qilaman? Yechim beraman. Ya'ni siz bilingki, sizdan rivojlangan insonlarni ko'rdingiz yoki ko'rib o'zingizni hech kim emasman deb o'yladingiz, deylik. Yoki o'sha oila bu borasida bo'lsin, yoki farzand borasida bo'lsin, yoki finansiy jihatdan bo'lsin, yoki haqiqatan ham o'zini kasbini ustasi, rivojlangan, hamma taniydigan insonlar bilan solishtirib o'zingizni hech kim emasman deb o'ylagan paytingizda, endi men sizga bitta siz uchun yordam bo'ladigan metod beraman. Ya'ni siz bilingki, u aslida o'sha sizga tegdimi shu narsa? Aslida sizga ko'rsatayotgan bo'ladi. Siz ham xuddi shunday rivojlana olishingizni. Agar u narsani siz ilg'amaganingizda edi, sizga u narsa umuman ko'rinmasdi. Masalan, men mashhurlardan mana hamma taniydigan kim bor bizda? Mana Shahzoda Muhammedova bir postida shunaqa yozganida, men Yulduz Usmonovani juda ham yaxshi ko'rardim. O'sha kuni uyimizga kelish kerak edi yosh qiz bo'lgan paytimda. Keyin u kelganda men uxlab qolganman. Keyin turganimdan keyin rosa yig'laganman. Men bizni uyimizda unaqa mashhurlikka ruxsat yo'q edi, ayniqsa qiz bolalarga mana shu show biznes sohasida ruxsat yo'q edi, lekin men baribir ham o'shalarni kuzatardim, yaxshi ko'rardim. Har doim shularni kuzatavergim kelardi deb aytgan post esimda yozgani. Bu degani mana shundan sizga misol qilib ko'rsatmoqchiman. Shu narsa sizga ko'rindimi? Solishtirishni boshladingizmi? Buni xuddi tanga qo'lingizda ikkinchi tarafini qarang. Ya'ni sizga shu narsa ko'rindimi? Sizga sezildimi? Boshqachasiga aytganda sizni yuragingizga tegdimi? Shu zo'r rivojlanibdi, menda bu yo'q deb o'yladingizmi? O'sha paytda o'zingizga birinchi yordamni bering. Ya'ni ayting, demak, bu men uchun natija. Tushunyapsizmi? Demak, menda ham xuddi shunaqa imkoniyat, salohiyat, qilish kuchi, qila olish kuchi, bajara olish kuchi bor ekanki, shu narsani menga nima qildi? Ko'rsatdi. Shu narsa meni ro'paramdan chiqdi yoki shu narsa menga tegdi deb haqiqatan ham bu o'zini ovutish emas yoki shunchaki gaplar emas, haqiqatan ham sizga ko'ringan inson bu sizni kelishingiz mumkin bo'lgan, anglay olishingiz mumkin bo'lgan sizni natijangiz bo'ladi. Siz ko'rdingiz, chunki uni ko'rgan narsangizga albatta ong shunaqaki, sizga nima qiladi? Tayyor narsangizni yoki intilayotgan narsangizni yoki xohlayotgan, o'zingiz anglamasdan turib xohlayotgan narsangizni sizga ko'rsatib beradi.